Hadi o'ynaylik. Hammaga salom, do'stlar. Bugun men ringga kirdim. Lekin Hammaga salom, do'stlar. Granny kelyapti. Mana narsam, men qo'limda. Do'stlar, podvalga ketdi Granny. Ana. Do'stlar, bugun men tug'ilgan kunim. Tug'ilgan kunim. Tug'ilgan kunim bo'lgani uchun 30 ta qilib qo'yinglar obunachimni. Granny ketishi kerak tezroq. Hammaga salom, do'stlar. Men prinsessa bo'lib beraman. Lekin men o'ynamayman. Men o'ylayapman lekin. Yo'q, men lekin o'ynamayman. Просто qarab turibman-da ularga. Men video olyapman. Bu yaxshi. Sasoyoq. O, Granny, Granny. Podvalga. Grannyga po'qinga. Granny qayerda turibdi? Qaydan? Ko'chada edi. Dedi. Of, mana joyi. O, qoch. Qoch, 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 qoch. Ko'kal bormi senda? Ko'kal. Ko'kal bo'lsa, anaqa bitta narsa ochasan. Bilasan? O, qush joyi qayerda edi? Bitta joydan bilaman, tepada o'lardi. Tomda. Abi, Men просто qarayapman-da. Ha. Bitta joy bor. Abi, birinchi uyi, bu birinchi uyi. O'yi, ha. O'yi deysan. Uyi. A, bo'ldi, esimga tushdi meni. Nechta o'yi bu? Birinchi. Qo'shin. Esimga keldi meni. Post topdim, post. Ha, moshinga tashiydi, men bilaman. Hamjar, sen plosni anaqaga tashidingmi? Mashinaga? Ko'zni. Ha. Post. Ko'z. Granny. Granny. Money, money. Do'stlar, Granny money. kunim 30 ta qilib qo'yinglar. Ha, 30 ta qilib qo'yinglar, bugun tug'ilgan ekan Sardorni. Hamma bilsa kerak ismini, kimligini. Ha, biladi. Necha yildan Yo'q. E, qo'yil. Oshxonani ko'rdingmi? Qo'yil. Yo'q. Tasha. Ha, bo'ldi, qo'yildi. Do'stlar, o'ta ikkovlar bo'lmaydi, конечно. Uf. Hop, rosa chiqyapti-da. O, Granny. Kirolmaydi, kirolmaydi. Men ko'chaga chiqyapman. Ko'chada go'sht bor edi. Sen, Sardor, nima qilib yursan? Aylanib yursanmi? O'ta ikkovlar yo'q. Mana anaqani ko'r. Ay, yeb yotibdi boya, anaqa ko'rdim. U, ko'z bor. Ichidan qochamiz deyman. Qoch, qoch, Granny, Granny. Qoch, qoch. Qoch anaqa, mana pastga kir. Qoch. Orqamga kelmayapti, yo'q. Qayerda, qayerda, qayerda? Bilmadim, o'zi ko'rganim yo'q. Vandamisan? Yo'q, oshxonada emas. Yo'q. Bu yerda yo'q. Vebonga u Sardor anaqa u pistolet-ku, anaqa qushlarga tasib qo'yadigan Grannyni. Hı? Bitta yurak topsak bo'ldi. Yurak qayerda edi? Ha, anaqa joyda. Bolta top, bolta, bolta, bolta. Voy, bolta. Bolta skelet ichida bo'lishi kerak. Skelet. Skelet? O, Granny! Voy, o'ldim. Granny qayerda, Granny qayerda? Men aytib turaman. Hozir. Hozir shunaqa joyda. Eshikni. Umi, bolta topdim, endi qochaman, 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 qochaman. O, ayni o'lgandi. E, Granny tomosha qilib tur. Oshxonada. Podvalga kelmayaptimi? Yo'q, oshxonada. Qilishim kerak edi, nima qilishim kerak? Ko'chaga chiqdi, ko'chaga. Uyga kirdi. Keyin mehmonxonaga kirdi, mehmonxona. Kirmadi ham. Birinchi Mana men o'lgan joyimga keldi. Ikkinchi eshikka. Eshitdim hozir. Eshitdim. Nega turibdi? Turibdimi? Oshxonada bor, oshxona. Faqat men O'lsam yutib ketar ekanda. Qayda, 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 ikkinchi etajda? Yo'q, o'zini birinchi xonasida. Birinchi xonada. Do'stlar, Sardor o'lib qoldi. Ya, ko'rmayapti, ko'z ko'ra. Biroqlar bu Granny Qayda, o'yini qayda, bilmaydi. qayda? Uchinchi etajdami? Yo'q, ikkinchi. Qo'ygandan keyin bu yerga kirish kerak demay qo'yinglar. Voy, orqamga qo'ygan. Mahkum. Mahkum deyapti. Mahkum deyapti. Mahkum. Bilan. Yo'q. Hozircha mashina tarafga borgan yo'q. Tepaga chiqib ketyapti birinchi etajga. Rahmat aytgancha. Men qochdim. Va bitta anaqalar, obunachilar meni ko'rsatib qo'ydi. Qanday qilib? Ana. Mana qochyapti. Ketdi. Bye bye. Ye. Yutdi. Ye. Haringobcham. O'zimni qo'ygan ekanman. Aytdim-ku, yutaman deb. Shu bilan, do'stlar, videoni tugatamiz. Hammaga xayr, keyingi videoda ko'rishguncha. Hammaga xayr. Hammaga xayr. Birinchi bilan. Men boshqa o'yinga kiraman. Dubidan qo'yinglar.